Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrdonlarim. Biz hozir Archi ko'chada infeksionli bolnitsaga keldik. Oldin aytayotganimizdagi Eldor degan bemorimiz bor edi, ya'ni ikki pochka ishlamaydigan. Hozir holini ko'rgani ichkariga kiramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana ichkariga kirib oldik. Eldor akaning ahvollari nima deymiz? Alhamdulillah, yaxshi o'tgan safardan, lekin ba'zi dorilar kerak bo'ldi. Biz o'tgan safardagi mablag'ga dokumentlar yig'di, shu operatsiya bo'lishiga donor topdi va davlat tomonidan hozir operatsiya bo'lishiga pechat qo'yib berilmayapti. Oramizda huquqshunoslar bo'lsa, past profil nomerlarini qoldiraman. Telefon qilib yordam berishingizni so'rayman. Advokatmi kim? Xullas pechat qo'yish kerak, operatsiya xudo xolasa tayyormiz. Hurmatli obunachilarim, okam hozir mazalari qochib qolganligi sababli meni tezda chaqirdilar. Oyba yordam bermasang bo'lmaydi deb. Pastda karta raqamlarini qoldiraman. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Dori darmon kerak bo'ladi hozir. Infiltrlarimiz kerak bo'ladi. Xudo xolasa operatsiya tayyormiz. Operatsiyaga xudo xolasa tayyormiz. O'sha yana bir marta aytaman, oramizda huquqshunoslar bo'lsa, yordam berib yuboringlar, ushbu telefon qilsanglar, nimaga nimadan problem bo'layotganini aytinglar. Pastda kartani qoldiraman. Qo'ldan kelgancha 5000 so'm hatto qolmaydi akajonlar, hammamizdan yig'ilsa xudo xolasa yaxshi bo'ladi, maqsadga muvofiq bo'ladi. Qaytganda hurmatli obunachilar, bizda bo'layotgan problemani sizlarga aytib berishga lozim topdim. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich qarorga ruxsat berganlar, tutingan aka-uka bir-biriga donor berishi mumkin, ya'ni o'sha organizm berishi mumkin. Xo'p, u qarorga pechat qo'yganlar va Sog'liqni saqlash vazirligidan operatsiyaga ruxsat berilmayapti. Qaror ishlamayapti. Bu narsani, bu insonda bo'layotgan hozir problemani aytib o'tishi joiz deb bildim. Xulosa o'zingizlarga, rahmat.